Assalomu alaykum hammaga. Hyundai Tucson New 2021 model har doimgidek tuning house'da. Qalay, mordaga vajohatga bitta baho berib qo'yamiz. Oldi black piano qilingan. Juda ham chiroyli. Elektromobillar Mercedes kompaniyasi qaysidir modelni mana shunaqa chiqargan edi oldini. Hyundai Tucson mana ko'rishingiz mumkin. Diskalarning razmeri. Xullas, bu mashina haqida sizlarga qisqacha obzor qilib beraman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Ko'pchiligi qiziq deb o'ylayman. Xo'p, bu mashinamizni 3 xil pozitsiyasi bor ekan. Bu 2-chi pozitsiyasi ekan. Motorda va salonda ko'rsatib beraman farqlarini. Xo'p, diskasining razmeri 19. Mashinaning usti ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Mana orqa faralari orqasi nima mashinaga o'xshaydi? Range Rover'ga o'xshab ketadi. Ko'proq men Range Rover'ga o'xshatdim. Hop. Tak, kameralari bor. Bagajniki. Elektronika bo'lmasa ham bo'lmaydi. Chunki Jeep'da elektronika zarur. Sedanda endi tushunsa bo'ladi. Hop, buni ham joylarimizni chiroyli qilib qo'yadi. O'zi oxirgi model hammasi dizayn bo'yicha bir-biri bilan raqobatlashdi. Juda ham ustunlashib ketyapti. Tomi polni shisha. Polni panorama. Xo'p. Ichkaridan ko'rinishi, tomini mazza degan joyi. Xo'p. Shishkalarni ko'ramiz. Mana bunaqa joyi material ekan. Menimcha 2-chi paysada material, 3-chi paysada koja bo'lsa kerak bu narsa. Xo'p, sideniya pamet bor. Demak, sideniya pamet elektronik sideniyalar. O'rtasi perforatsiyali, demak buni sovutish tizimi ham bor sedenada. Bunaqa joylarni standov qilib, neobichniy narsa chiqarib qo'yishdi. Xo'p, saloniga qisqacha sayohat qilamiz mashinamizni. Mana fikulchatini qaranglar. Bu narsa qo'yibdi. Xo'p, mashina. Tak, rullari neobichniy, yangicha dizayn. Xo'p, bu 3-chi pozitsiya bilan farqi, hozir egalaridan so'rovdim. 3-chi pozitsiyada mana bu narsa joystick bo'ladi dedilar. Bunda ruchnoy bo'lar ekan. I plus 360 gradus kamerasi bo'ladi unda dedilar. Bunda faqatgina zadniy kamerani o'zi bo'lar ekan. Xo'p, displeylari lekin bilmadim, u juda ham kichkina qilib qo'yibdi. Kiyalarniki bundoq katta bo'ladi-yu. Mana bitta shu kamchilikni ko'ryapman, men juda ham kichkina. Shu rulni tegidan qaraladigan variant ekan. Xo'p, bu yoqda mana panoramasi, tortmalari, shtorkalari va bu hammasi sensorli variantda. Climate control, tak, cruise control. Yana nima navoratda bor? Xo'p, bagaj ochish pinupkalari bu yoqda. Xo'p, bu yoqda mana sideniyani sovutadigani, uchta polojenali isitadigani, rul abegrev. Xo'p, bu yoqda parkovkani anaqa qiladigan. Xo'p, bu endi yo'q. Bu faqat zadniyni o'zim ko'rsatadi, 360 gradus kamera. 100 bexod paka shunaqa. Lekin mashinani tashqi ko'rinishidan ko'ra ichki navrotlari meni qoniqtirmadi, to'g'risi. Kimga qanaqa endi bilmadim. Ishni meni qoniqtirmadi. Sizlarni ham kommentariyada javobingizni kutamiz. Tashqi ko'rinishiga qaraganda salon qismi sal qoniqarsizroq. Xo'p, motorni ko'ramiz. Motorni. Sal shamollaganman, xafa bo'lmaysizlar. Motor buniki 3-chi pozitsiyanikidan ko'ra kichkinaroq ekan. Men hozir aniq bilmayman motorni. Menimcha 1.6 yoki 1.8 bo'lishi kerak. Chunki borgan sari ekonomikaga o'tib ketamiz. Mercedes kompaniyasi ham 2023 yildan beri yoki 2022 yildan kelgan V-obrazli motorlarni to'xtatib qo'yadi. Xo'p, mana bu yerda shu tsifrovkasi bor ekan. Shu tsifrovka deydim buni. Xo'p, narxi. Ko'pchiligiga qiziq-a narxi mana. 227 million. 227 million. Xo'p, bu yerda ozgina xatolik ketib qopti. Hyundai Elantra deb yozib qo'yibdi. Aslida bu o'zi Hyundai Tucson. Xo'p. Motorida mana adashmanman, 1.6 ekan motori. I 128 ta ot kuchi bor ekan.
Hop, maşinaga baho berib qo'yinglar. 1dan 10 gacha va bizda yangiliklarni kutib qolinglar. Aytgancha, biz bu maşinaga laminatsiya tashqari tarafidan polni polirovka qilamiz. Polirovka, keramika va kapot branirovka qilamiz. Inshaalloh maşinamizni 3 kundan keyin olib kelishadi. 3 kundan keyin baholasa istoriyalarda, postlarda, do postli holatlarini ko'rsatamiz. Hammaga rahmat, salomat bo'ling.